Assalomu alaykum. Namoyish kunlar yaxshi o'tkazasizlar. Biz, xudo xohlasa, turnirga yo'l olyapmiz. O'ynatishga. Yo'q, hech naqamidi. Biz chapda turamiz. Joylashtiryapmiz. Shamol. Ada. Hop. Hadi. 28 yil bo'libdi. Metroga tushmaganimga. Mustaqillik maydoniga kelib oldi. Endi qancha yuriladi bu yog'iga? 10-15 minut. 10-15 minut yuraman o'g'lim. Voy onasini. Shunday yo'ldan o'tsa bo'ldi otudingmi? Ketdim 15. Ketdimmi? Shuni eshitmam. Ha, shaxmat turniriga kelyapmiz bolalar bilan. Yurlaring, bir o'zim olib borib kelaman, anaqa пешком kelib ketyapmiz. Biz ham yoshlikda mana shunaqa adashib qolardik. Bu yoqdan chiqish, bu yoqdan chiqib qolib, keyin bu yoq tarafga qarab пешком borardi. Ha, bolalar ham shu adasini yurg'izishni yaxshi ko'ryapti bular. O'zimga o'xshab tez-tez yurardim. Hali shunaqa yoshligim tez-tez yurardim. Hali ham shunaqa. Bular mandan tez yuryapti. Korzinkaga kirgizib yubordi opasini. Tez kirib chiqdim deb. Hali bolalarga уже bir qadam bo'lib qolibdi kelib ketib turganda. Bolalar bilan bir dam olishga bir aylanay dedim. Aylayapman, maza qilib. Yetdimi senga butilkali olgin deb. Bolalarga ish buyur, orqasidan o'zing yugur, shu-da. Plastmaslik bo'lsa ham tushiramiz. Yetib keluvdi xursandmiz. To'rtinchi etajga пешком. Yana kelib oldi. Anchadan beri ko'p yurmanman, lekin ishxonaga ham rosa yuraman-u. Bunaqa to'xtamasdan yurmasam kerak. Lekin tellatdi bor bolalarni. 73 ta bolalar 5 yoshdan 14 yoshgacha.